Hormanglar, hormanglar, ustakalar. Charchamayapsizmi? Salomat bo'ling. Guli aka. Ha, shu Holingiz yaxshimi? Rahmat, balasinalaringizga qiziqib hamma ishqiboz bo'lyapti. Shuning uchun Bemalol aka, bu xom hali qilinmagan nimasi, tayyorlab qo'ygan опалубка sini, mana bo'lgan joylarni bemalol olib, mana качество si, налево направо si, o'sha qiyshiq joyi bormi, boshqa hamma joyiga качество si bor, 100%. Mana полный подлазер и mana bunaqangi уровень larimiz bor, qo'yib отвес. Короче, nimaiki borki, texnologiya hammasidan foydalanilyapti. Mana bemalol ko'rsatavering. Ichlariga armatura qo'yilar ekan, a? Karkas to'qiladi. Karkas, ha. Karkas to'qilib, ya Alloh ziyoda qilsin, молодец. O'sha biz videoda ko'rganchalik silliqligi Чётко aka, xudo xohlasa. Zo'r ekan, yaxshi ekan, xudo xohlasa. Aka, mana bu tuvimiz, bu tuvimiz. Bu nima bu? Gul tuvaymi bu? Bu bunga gulli keladi, aka. Tashalganda mana ba'zan shu nami chiqib ketadi. Специально teshib qo'yilgan aka buni. Teshiklarni qilib o'rnatib qo'yilgan. Yaxshi. Qolipdan chiqqan holatini ko'ring. Montaj qilib qo'yilgan aka uni. Xudo xohlasa bitta ham qo'yib. Xudo ziyoda qilsin. Qo'llaring gul ekan, yaxshi. Bu qolipdan Ustalar. Chiqqan holati. Ha. Bugun chiqaribsiz shekilli buni. Bir soat oldin chiqardik. Mana hali мусор ni ham yig'ishtirganimiz yo'q, turibdi. Bir soat oldin chiqqan. Yaxshi. Chiqishlari yaxshi, tekis Mana ekan. bu yerga soqqalar o'rnaydi. Ha, keyin savollar bo'lyapti YouTube kanalimizda. Akmal Muydinov 86 kanalimiz bor. Manga haligi bezovta qilib telefon qilib yotishmasin. Bitta стойка miz 300 ming so'm tepasi soqqasi bilan. Ha, mana uni 1, 2, 3, 4, 5 tasi 1 metr bo'ladi. 1 metri 650 ming so'mdan. Haligi ko'pchilik haligi bekorchilikdan telefon qilib qo'yapti, aka, noto'g'ri tushunishmasin. Undan kamiga iloji yo'q. Biz hali aytganimdek, уровень imizga, ishimiz качество siga bemalol javob bera olamiz. Yaxshi, xudo xohlasa. Umrimiz yetsa, 5 yil, 10 yil buni albatta channa boshqa bo'lib ketsa, kelib qilib berishgacha qurbimiz yetadi. Молодец, молодец. Hech kim hozir 5 yil, 10 yilga garantiya bera olmaydi hech narsaga. Avvalo Xudo, umrimiz yetsa. Inshaalloh. Ammo ishlaringiz вообще tekis ekan, o'sha aytganlarida Telefon qilishlari mumkin. Ko'pchilikda tillarda doston bo'lyapsiz, xudo xohlasa. 33 kodi bilan 508 86 86 ga aloqaga chiqishlari mumkin. Instagramimizda Balyasina 86 86, YouTube kanalimizda Akmal Muydinov 86 qilishsa chiqadi. Aka, mana hali xom shakllari mana. Ha, baytlar endi bo'ladi. Bitta endi bo'ladi, bittalar. U uyda egalari ham rozilar, mana. Xursand bo'lib. Молодец, молодец. Alloh ziyoda qilsin. Gullari ham juda chiroyli chiqyapti mana. Молодец. Молодец. Mana shunaqa, aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa biz ham qiziqib turibmiz, inshaalloh biznikini Bemalol, aka. biznikiga ham tushasiz inshaalloh. Bo'ldi. Muammo yo'q. Qadrdonlar, mabodo shunday xizmat kerak bo'lsa, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana ichiga karkaslar to'qib, Обязательно. Armaturadan juda baquvvat ishlayapti bu ustalar. Qo'li dard ko'rmasin. Aka, sog' bo'ling, ishlaringizga omad.